alaykum do'stlar. 4 ta samarez. Akamiz 21 yilki to'shakka mixlangan. Sababi mayda bezorilik, ya'ni ko'chachangi. Do'stlar, 21 yil oldin akamiz Samarqand viloyati Tayloq tumaniga tashrif buyurganmiz. Akamiz chaqirtirgan. Siz bizdan yordam so'ramoqda. Bitta narsa do'stlar, sizni biz 30 dan ortiq bemorni Hindiston davlatiga yubordik. Kelinglar, mana shu akamizga ataga 18 ming dollar pul berishimiz kerak ekan. Qo'lingizdan kelsa yordam qiling, bo'lmasa mana shu videoni maksimal tarqatib oxiratga hujjat qilishni boshlayvering do'stim. Bu dunyo yolg'on dunyo. Akamizning bitta orzusi bor ekan. Eshitib ko'ramizmi aka? Aziz yurtdoshlar, sizlardan yordam so'rab murojaat qilyapman. Meni bitta orzuyim farzandli bo'lish. Meni yo'q bu dunyodan yolg'iz o'tib ketmay. Yaxshi bo'lib ketsam, men ham inshaalloh nasib bo'lsa, farzandli bo'lsam, armonim qolmasdi meni ham. Akamizning bitta orzusi bir dona bo'lsa ham farzandli bo'lish. Mana shu bemorligi sabab 21 yil to'shakda yotdi. Biz bugun Turkiya davlatiga akamizni ehsonini yig'ib yuboradigan bo'lsak, mana shu akamiz sizni bizni bir umrga boqib o'tadi. Do'stlar, kelinglar, sizlardan iltimos, mana shu akaga qo'ldan kelgancha bir yordam qilaylik. Mana mo'yin sohasi singan samarez bilan ishlab turibdi. 21 yil bo'lgan to'shakda yotibdi. Sizlardan iltimos, ukam, singlim, opam 5 mingdir, 10 mingdir shu akaga o'z ehsoningizdan yemaysiz. Ehsonning mukofoti ehson do'stlar. Men o'zim keldim, haqiqatan ko'rdim, o'rgandim. Qo'ldan kelgancha videoni maksimal tarqatib qo'ysalaringiz, bu ham ehsonga kiradi. Salomat bo'ling.